shahri xon rayonlarimiz, katta katta rayonlarimiz ko'p. O'shalardagi mahalla raisini kerak bo'lsa hokim ham qilishga tayyormiz. Ko'pgina vazirlik va idoralar faoliyatida qaror qabul qilish haddan tashqari markazlashgan. Bu ham eng katta bizning kamchiligimiz. Yana bir marta aytaman. Mana shu vazirlar o'tiribdi, vazirning o'rinbosarlari eshitayapti. Ko'pgina vazirlik va idoralarda idoralar faoliyatida qaror qabul qilish haddan tashqari markazlashgan. Ularning vazifalari aniq va to'liq belgilanmaganligi sababli faoliyatlarida bir-birini takrorlash holatlari mavjud. Sababi vazir o'rinbosarlari o'rta bug'un rahbarlari masalani hal qilish javobgarlikning o'ziga olish tashabbus ko'rsatishda yetarli bilim va malakaga ega emas. Men bu to'g'risida aytdim, bu ham to'g'ri gap. Mana shu eng katta bizda g'ov mana shu o'rta bug'un. O'rta bug'un rahbarlar masalasi hal qilishimiz kerak. Vazir o'rinbosarlari o'zlarini o'rta bug'undagi odamlarini o'qitish kerak. Vazir har oyda bir marta o'rta bug'um odamlarini zamonaviy bilimga, IT texnologiyalarga, tilga umuman qodirmi yo'qligini bilishi shart. Ular nima uchun mas'uliyatni o'ziga olmaydi? Yo bilimi yo'q. Men o'sha aytdim, mana shuni qaytarmoqchiman. Yo bilimi yo'q. Yo qat'iyati yetmaydi yoki korrupsiyaga berilgan. Afsuski bunday rahbarlar aholi kutayotgan hayotiy muammolarni hal qilish o'rniga keraksiz qog'ozbozlik va natijasiz majlislar o'tkazish bilan ovora bo'lib qolmoqda. Hamma hokimlar ham, vazirlar ham, boshqa-boshqa tashkilotlar ham qog'oz bilan majlisni qancha qisqartirsak, shuncha natija ko'p bo'ladi. Majlis ko'p, keraksiz majlis ko'p. Har bir 2 soat maylisam u davlatni puli ketadi, davlatni vaqti ketadi. 2 oy muddatda boshqaruvda bir-birini takrorlaydigan idoralar va funksiyalarni ortiqcha byurokratik to'siqlarni qisqartirish bo'yicha hujjatlar loyihalari tayyorlasin. Bunda davlat boshqaruvi xodimlarining sonini o'rtacha 15%gacha optimallashtirish nazarda tutish zarur. Nima uchun men buni aytayapman? Mana men ko'pdan birin bu masala bo'yicha shug'ullanyapman. Qo'limga qalam olib ko'p-ko'p rayonlarda kerak bo'lsa bitta ikkita muvonlar nima ish qilishini bilmaydi. Nimaga mas'ul ekanligini bilmaydi. Bilmaydi. Nima kerak bor bizga unda qanarsalar yoki kerak emas palon esirdan qolgan rayonda rayonanda 60 ta odam o'tiradi. Kimga kerak u 60 ta odam? Oyligi kam. U albatta u 2 soat o'tirib boshqa ish bilan shug'ullanadi. Uni qisqartiraylik, oyligini ko'paytiraylik, mas'uliyatini ko'paytiraylik. Mana nima qilish kerak olsangiz, deputatlarimiz va senatorlarimiz o'zlari saylangan joyda aholini hammadan yaxshi biladiki. Biroq siz talab qilib, og'ayni, siz qachon bizni ko'chalarimizga vazir bo'lib kelib ketdingiz? Qachon mo'uningiz kelib ketdi? Nima sharoit qildingiz? Bizni mahallaga qachon kelyapsiz deb deputatlar, senatorlar talab qilsa, men o'ylayman, bundan faqat va faqat xalqimizga yaxshi bo'ladi. Talab qilinglar. Javob beringlar, chaqiringlar, qo'mitaga chaqiringlar, oliy majlisga chaqiringlar, viloyat, rayon, shahar kengashiga chaqiringlar. Chaqiringlar rayonda rahbarlarni. Hamma imkoniyatlar berilgan. Yo'q edi bunday narsalar. Mahalla raisi faqat hokimga emas, mahalla raisi xalqning ovozi. O'sha xalqning ovozi kiritish bo'yicha qonun kirgizamiz. Kengashga aytadi, meni mana u ko'cham bo'lmayapti. Odamlarimizda svet yo'q. Mana shuncha odamim kasal, shuncha odamim kambag'al. Bu kengash, bu rayon hokimi va rahbarlar nima ish qilyapti? So'rovnoma yozadi, qonun bo'ladi bu. Mana shu men o'ylayman, adolatli haqiqat bo'ladi bizning jamiyatimizda. Mahallada ishlayotgan malakali va tashabbuskor kadrlarni davlat idoralari rahbarlik lavozimlariga tavsiya etish tizimi yo'lga qo'yiladi. Mana shu akademiyamizga, davlat akademiyamizga topshiriq bo'ldi. Endi mahalla raislarini, uni o'rinbosarlari ham tizimli tayyorlaymiz.
agar yaxshi mahalla raisi fidoi bo'lsa, katta-katta mahallalarimiz bor, 7000, 8000 mana Urg'ut, Shahrixon rayonlarimiz, katta-katta rayonlarimiz ko'p. O'shalardagi mahalla raisini kerak bo'lsa hokim ham qilishga tayyorman. Nimaga? Fidoi bo'lsa, vijdoni bo'lsa, odamlarni dardi bilan shug'ullansa, bir mahallada natija bergan bo'lsa, undan boshqa tajriba kerak emas, undan boshqa halollik kerak emas, undan boshqa natija ham kerak emas. Men o'ylayman, sizlar buni qo'llab-quvvatlaysizlar.